Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Men Xorazm viloyati Bag'at tumani Dehqonbozor qishlog'idan Rajabov Ozod bo'laman. Ko'p yillardan beri Rossiyada ishladik, uy-joy uchun shamollab oyoqlarim, bellarim og'riydi. Yelkalarimda shamollashlar bor edi, artritlar bor edi. Ichaklarimda shamollash bor edi. Shu bir ikki marta bolalarda davolandim. Keyin qayta bu kasallik qaytalangandan keyin ana shu internet orqali Bahramjon akamni telefonlashib mana Andijon viloyatiga kelib shu yerda 10 kun davolandim. Xudoga shukr, mana kasallarimga davo topdim shundan. Hozir yaxshiman. Bu yerda shogirdlari yaxshi ekan, 3 marta ovqat beradi. Azonda kechda asalarim bilan davolaydiganlar. Xudoga shukr, shu Bahramjon akamdan shu oila a'zolaridan butun minnatdorman men. Aziz yurtdoshlar, sizlar ham shu tavsiya qilaman, shu kelib davolanglar. Kasalingizga shifo topinglar, xudoyim. Avvalo Alloh taolo qolaversa mana Bahramjon akam sababli kasallarimdan forig' bo'lib, endi xudo xolasa uyga ketaman deb turibmiz endi xudo xolasa. Rahmat hammalaringga.